Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qo'y qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana bunaqangi toza arashonzorlik qo'z sog'liq ishqibozlar. Akalar, bir jupgina yosh urg'och sog'liq qo'zlarimiz bor. Toza arashonzoddan garantiyali, xudo xohlasa orqa oldi o'ta kelishgan mana. Yosh oyliklari 4 oylik atrofida, yedikchilari hamma yoq sinovdan o'tgan. Behijolat aloqaga chiqaveradigan. Qo'zlarimiz, akalar, sog'lom, yedikchilari hamma yoq joyida. Sinovdan o'tgan, yana bir haftaga sinov bor, akalar. Xudo xohlasa aloqaga chiqaveradigan. Go'zal. Xo'p, qo'zlarimiz, akalar, hamma yo'q kelishgan, behijolat. Olib chiroyli baraka topadigan qo'z sog'liqlar. Mana shuni zotdan ko'paytiraman degan ko'pkalarga puli yengilrog'idan so'rashdi rahmatulloh deyishdi. Xudo xohlasa videoni ko'rib, akalar, xudo xohlasa qo'zlar yoqqan bo'lsa, bittadan laykni bosib, kommentariyaga bir yaxshi fikrlaringizni bildirib qo'ying. Xudo xohlasa shu kanalni rivoji uchun подписка bo'lib qo'ysangiz ham yaxshi bo'ladi. Xo'p, bularda, akalar, narxi hammani qiziqtiradigan joyi narxi. Endi hamma 400 dollar, 500 dollar, bunaqa narx yo'q, xudo xohlasa. Qo'ldan kelgancha yo'lda qilib narxini qo'yamiz. Xo'p, arzon bo'lsa, bittadan laykni ayamaysizlar. Jupini, akalar, 6 million, 7 million emas, 5,5 million so'mga, akalar, доставка xizmati ichida yetkazib beramiz. Jupini bittani emas, ikkitasini 5,5 million so'mga, akalar, xudo xohlasa доставка xizmati vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатный. U yog'i xudo xohlasa kelishilgan holatlarda aloqa chiqaverasizlar. Lekin qo'zini go'zallari ikkitasi ham. Yuzlarini qarang bular. Aloqa chiqasiz inshaalloh, akalar, qo'zini tikka dumba, go'zal, orqa oldi o'ta kelishgan holatda yetib boradi xudo xohlasa. Akalar, aloqa chiqaverasizlar, layk bosib подписка qilib qo'yish umuman esdan chiqmasin. Ura!